Toshkentdagi lo'lilar bir mardikar ayolni yoqib yuborishdi. Albatta video davomida o'zingiz ko'rib isboti bo'lasiz. Aziz yurtdoshlar, ikki og'iz fikringizni kommentariyaga yozing. Chunki sizning fikringiz muhim ahamiyatga ega. Va albatta malol kelmasa atiga bir dona yetdim deb yetti harakat bilan like bosib qo'yishingizni iltimos qilaman. Alloh rozi bo'lsin deb videoni boshlaymiz.